Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Vatandoshlar, mana ko'rib turganlaringizdek, bugungi chislorimiz 15-chislo aeroport Damade deb atamiz. Dalli moment. Qoraqalpog'istonlik akalarimiz kuzatgani keldik shu yerga. O'kishlarni ham garantiyasi bilan kuzatyapmiz. Inshaalloh nasib qilsa, ichkari kirgandan keyin video qilsa, nasib qilsa talasa, hamma videosini taqib sizlarga ko'rsatamiz. Yurtdoshlar, shu o'rinda sizlarga aytib o'tamiz, granitsaga borayotgan vatandoshlarimiz bo'lsa, bizlarga xabar berasizlar, har kun reyslarimiz bor. Sog'-salomat olib borib kelamiz, inshaalloh nasib qilsa. Aeroport Damadedovaga 100% garantiyasi bilan olib borib o'tkazib qo'yamiz. Bizlarga mana shu ekrandagi WhatsApp raqamlarga zo'ng'oq qilasizlar yoki telefon yoki WhatsAppdan yozasizlar, hammasini misol o'sha yerda hal qilib beramiz, gaplashib beramiz. Summasi qancha, qayerdan qayergacha hammasi o'sha yerda aytamiz. Unda videoni kuzatishga davom etamiz. Mana do'stlar, akalarimiz bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum aka. Alaykum assalom. Aka, ismingiz nima? Ravshanbek. Ravshan aka, qayerga uchyapsiz? Toshkentga. Toshkentga? Aka, qanday keldingiz? Normal. Aeroportgacha? Yo, normal gaplashyapmiz. Vaqt soatiga yetib bordingmi biz aytilgan paytgami? Keldik, vaqtinda keldik, normal. O'zingiz qayerliksiz? Qoraqalpog'istondan. Qoraqalpog'istondan? Aka, assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Ismingiz nima? Kamolxon. Aka, siz qayerga uchyapsiz? Bizlar Toshkentga uchyapmiz. Bir joyga ikkalangiz? Bir joyga. O'zingiz qayerdansiz? Qoraqalpog'istondan. Qoraqalpog'istondan. Mana aziz vatandoshlar, Qoraqalpog'istonlik akalarimizni kuzatyapmiz bugun. Inshaalloh nasib qilsa. Bu kishilar ham garantiyasi bilan ichkariga ketyaptilar. Xudo xolasa ichkariga kirgandan keyin bizlarga video tashlab qo'ysalar, samolyotdan yoki uchlardan. Qanday o'tdi ichkariga, garantiya bilan yaxshi o'tdimi, yomon o'tdimi, hammasini video tashlab qo'ysalar, mana o'zlaringiz ko'rasizlar. Qoraqalpog'istonliklarga, o'zingizni zemlaklarga biror nima deb qo'yasizmi? Salom, Qoraqalpog'istonlik kalamaga salom. Sardaraga normalina, normal keldik, gap yo'q chiqdi. Ha. Aka, siz nima deb qo'yasiz? Tashkil qilamiz hammaga. Ha. Bizlarni obunachilarga nima deb qo'yasizlar ikkolaringiz? Obunachilarga ishlarga omad. Hamma uyda eson omon yetib borsin. Ha. Akalar, sizlarga kattakon rahmat bo'lsa. Sog' salomatlikka ko'rishguncha bo'lmasa. Sog' salomat bo'lingizlar. Mana Sardar aka samolyotga chiqdi, kamera normallik. Gap yo'q, chotki. Yardam qilishlaydi so'rayman. Hindistonga olib keldi. Hindistonga 30-35 ming ketadi deyapti. 15 ming yarim mablag' bilan kelishga majbur bo'ldik. Mana cham ichidan qon ketib keldi. Ahvoli og'ir. Yardam qilishlaydi so'rayman. Iltimos yordam. Shu qizim 2022 yil yanvar oyida operatsiya bo'ldi ichakchasidan. Boshda muammo bor, yuragi parok. 2 marta operatsiyasini o'tkazdik. Endi shu dekabr oylarida operatsiya qildirishimiz kerak. Yana operatsiyasi bor. Qiynalib qoldik. Hozir kvartirada turaman. Bonjour, o'zingni ushlasan qizim.
Yani zoğuk atı peki. Kameruz. Только не пугать, хорошо? Все будет нормально.